Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimi? Uydagilar ham yaxshimi? Alhamdulillah, hammasi zo'r, singlim. E'tibor uchun rahmat. Laykni bosing, Shahloxon. Laykni bosing. Zukur, Bahora va Sakura niki chiqibdi. Men deb bilaman. Rahmat. Bahora va Sakura. Uyqu yo'qmi? Uyqu kelmadimi? Rahmat e'tibor uchun deydi. Tamom, kelishdik. Ya bo'ldi, bo'ldi. Sakura opa, men sizni bittada bilaman. Yozishingizdan opa. Sizdan xafa bo'lmang. Men sizni bittada bilaman, opa. Hozir turdim deydi. Voy onasi. Soat 12 gacha ham uxlaydimi odam, Uyqu ham kelaverar ekanda, Shahlo. Qiz bola ham shunaqa uxlaydimi 12 gacha? Ishlar bo'lgan, ishlar endi tugagan. Ha, yo'q, Ha, tamom. Ishlamayman deysiz, baribir ishlaysiz. Ishlamaganingizga qo'ymaydi. Ha. Endi ertalabgacha uxlamaydilar, o'tiradi. Bir nimalar qilib Shahloxon. Ovga chiqasizmi Shahloxon siz ham? Shahloxon ovla bo'lgan. Adashmasam, yo ovga chiqishi ham mumkin. Sandig'ingiz o'shanaqa to'lami Shahloxon? Men boya 7:30 da turdim shekilli debdim Mobin. Men ham hozir turdim. Men sizni efiringizga faqat uxlaydimi deyman-da. Man it ovlayman debdi Mubin. Urragan kimman bu? Ukajon bu, jo'rangmi deydi. Kim bu? Kim bu? Kim? Men ham tanimayman do'stim. Kim bu? Gaplashing o'zingiz bir. Ya men gaplashsam o'rab qo'yaman do'stim. O'g'il bola bu. Kim aytyapsiz? Jo'rangmi, jo'rangmi? Urraganmi? Ha, urragan. Ajoyib niklay. Katta bolalarniki-yu. Sakura opa, tepaga chiqing, bir sizni ham bir ovozingizni eshitaylik, opa. Ovozingiz lekin yomon shirinda siz, opa. Ovga bola bormi? Shahlo. Ha, endi hazillashyaptilar. Menda bu debdi Mubin. Menda bu. Ha. Do'stim, unda men sekin tushdim. Sizlarga yaxshi nastroy. Ertaga anaqa oxirroq oching, gap yo'q, chiqaman, o'tiraman, 1-2 soat gaplashman, o'zim ham ozgina stream ochay. Bo'l, nechalarga ochamiz ertaga? Ali baba, soat 9dami? 9:30dan 10da oching, soat 12 gacha o'tiramiz, 2 soat gaplashib. Ana. 9dan 9:30dan ochsangiz kiraman. Men o'zim ham ozgina efir ochay, o'sha uchun do'stim. Xabarlashamiz, siz o'tiravering. Anaqa chiqadi, Sakura opa chiqadi tepaga. Sakura opa chiqarsin tepaga. Chiqasizmi? Opa, o'tiring ozgina yarim soat.